Nihoyat uzoq kutilgan Qora beva film ham premyera qilindi. Xo'sh, film 2 yil kutganimizga arzidimi? Kimlardir filmni yomonlasa, kimlardir filmni yaxshi deyapti. Umuman muxlislar ikkiga bo'linib olishdi. Salom berdi, qadrli do'stlar, sizlar bilan Farzidkay. Bu videoda Qora beva filmiga bo'lgan ilk qarashlarim bilan bo'lishmoqchiman. Ya'ni bu tahlil emas, shunchaki filmga bo'lgan shaxsiy fikrim. Albatta spoilerlarsiz. Tez kunlarda to'liq tahlil ham bo'ladi. Eng avval bir narsani bilishimiz kerak. Qora beva Marvelning boshqa Kapitan Amerika, Temir odam filmlari kabi katta narsalarni va'da qilmaydi. Ya'ni Marvel boshqa filmlari kabi katta masshtabni va'da qilmagan, ammo mega epik va'da qilgandi. Natasha intihoda o'lgan bo'lsa ham u haqida spin-off yaratishga Fagida g'oya tug'ilib qoldi. Umuman anig'ini aytadigan bo'lsak, Marvel buni Qizil chittak filmidan ko'chirdi. Ha, bunisi o'z yo'liga. Eng asosiy narsa esa men ham filmdan shu narsa uchun kutgandim. Bu Budapeshtda sodir bo'lgan voqea. Ha, bu gap 2012-yilda tilga olingan va shu paytgacha sir bo'lib qolayotgan edi. Natashaning o'tmishi. Ha, Ultron davrida ham flashbackda Natashaning o'tmishi ko'rsatilgan. Lekin Natashaning asl o'tmishi va Ultron davridagi flashback bir-biridan farq qiladi. Filmning yana bir maqsadi esa bu yangi qahramonlarni tanishtirish edi. Bu Natashaning singlisi Yelena Belova. Ha, filmda u Natashadan ilgarilab ketgan. Film Natasha haqida-yu, lekin e'tibor Yelenaga tushgan. Qaysidir joyda ular Natashani yana oldinga surib qo'yishmoqchi bo'lishdi, lekin Yelena Natasha qilish kerak bo'lgan qahramonlikni qildi. Yelena o'z hissiyotlarini yashirmaydi. Shunday ekan tomoshabin Yelenani tezda yoqtirib qoladi. Marvel Yelenani kelajakda yangi Qora beva qilishi aniq. Ikkinchi tarafdan ajralib turgan narsa Qizil qo'riqchi Aleksey Shostakov. Har bir qo'lidan kelgancha o'ynagan. Filmdagi yagona ruski o'xshaydigan personaj ham Aleksey. U ko'rinishidan ahmoqga o'xshasa ham, lekin ayollar guruhini tutib tura oldi. Kostyumlar iloji boricha reallashtirilgan, kanonlashtirilgan. Qurollar ham. Scarlett Johansson har doimgidek ajoyib. U doimgidek betakror, o'z rolini yaxshi ijro etgan. Keyingi menga yoqqan narsa bu filmning kirish zastavkasi. U juda yaxshi ishlangan. Bunday zastavkalar asosan Black Ops'da ishlatiladi. Umuman olganda filmni bir qarashda Black Ops'ga o'xshatish mumkin. Mana sizga Tony Stark, mana sizga Kapitan Amerika, mana sizga Clint Barton, mana sizga Qishki Askar. Ha, nega bunday deyotganimni filmni ko'rganlar yaxshi biladi. 2 yil oldin Kevin Feige Temir odam muxlislarini erituvchi yangilikni e'lon qilgandi. Ya'ni Qora beva filmida Tony Stark kameosi bo'lishini aytgandi. Bu kameo fuqarolar urushidan qirqib tashlangan sahna bo'lsa ham 80% tomoshabin faqat Tony Stark uchun filmni kutayotgan edi. Keyinchalik Cap va Bucky filmda chiqishi haqidagi mishmishlar tarqalgan edi, ammo ularning hech biri filmda chiqmadi. Faqat og'izda eslab o'tiladi. Ulardan biri agar filmda chiqqanida Qora beva chinakam super bo'lardi. Uchinchidan Taskmaster. Undan umidim katta edi. Filmda u barcha qasoskorlarni uslublarini takrorlab hammani lol qoldiradi deb o'ylagan edim. Ammo uning barcha fokuslarini treylerda ko'rib bo'lgan ekanmiz. Ba'zilar filmni hech ikkilanmasdan axlat deyapti. Ba'zilar esa juda yaxshi deb. Mening nazarimda esa film o'rta darajali. Ba'zilar yomonlagandek yomon ham emas, ba'zilar maqtagandek juda zo'r ham emas. Hammasi o'rta me'yorda. Albatta, bu mening shaxsiy fikrim. Siz ham Qora beva filmini ko'rgan bo'lsangiz, shaxsiy fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Film yaxshimi yoki yomon? Bir yil kutganingizga arzidimi? Xullas hammasini. Agar hali tomosha qilishga ulgurmagan bo'lsangiz, filmni o'zbek tilida Telegram kanalimizdan yuklab olishingiz mumkin. Yaqin kunlarda Qora beva filmini to'liq tahlil qilamiz. Shunday ekan, kanalimizdan yiroqlashmang. Keyingi videolarda uchrashguncha do'stlar.